Operatsiya qiladigan narsa yo'q. Tizzayi juda ham chiroyli. Bu kompyuterda aytilaveradi-da bu narsa, lekin klininsiz ko'rish kerak. O'shaning uchun bular yozib bergan diagnozini tagiga yana mana yozib qo'yapti. MT заключенияsi bu diagnoz emas deb qo'yapti. Ishib ketuvdimi? Ha, ishganida. Keyin qachon qaytdi o'sha ishga? Ishlari o'sha bir litseyni olgandan keyin 15-20 kun o'tdi. Shundan keyin qaytdi. Erozmon orqada ham. Oyoqni o'zingizga tortinchi oyoq. Torting oyog'ingizni. Demak, shunda nimani sezyapsiz? Mana shunday qilganingizda, shu orqada og'riq bormi, yo'qmi? Mana shu yerda bo'lgan. Ha, shuni so'rayapman men. Mana shu yerdan katta tomir o'tadi-da, mana shu yoqqa qarab. O'sha narsaga shamollagan. Buningizni ham chiqaring. Torting. Oyoqlarni torting mahkam ikkalasini, betini. Bunday qilib. Mahkam ushlang. Bo'ldi. Tak, bo'shating. Ha, shuningizda. Yerga qarab yoting, onaxon, belingizni oching. Mana shu belingizda katta tomir chiqqan aya. Ana shu narsa mana og'riyapti mana. Tugun mana. Ana shu narsa mana shunday ketyapti mana. Tushundingizmi? Mana. Mana shu og'riq shunday ketyapti mana. Kelib belga to'xtalyapti. Tushundingizmi? Mana shu qilib beradi-da, mana qilib beradi. Bitta. Mana bel umurtqalaringizdan chiqqan tomir mana. Bu shu oyog'ingiz tovonigacha boryapti, tovonigacha. Ko'ryapsizmi? Shunaqa bo'ldi. Tushundingizmi? O'shaning uchun shu tomirlarni boshidan davolashimiz kerak. O'shanda shu yerdan kelayotgan tomirlarni ezib turgan narsani yo'qotsak, oyog'ingizda yo'qoladi. Tizzangizni o'zida mana oyog'ingiz to'g'ri bo'lyapti-da. Oyog'ingiz to'g'ri bo'lyapti. Unaqa bukilib qolgani yo'q. Erkin harakatlari, lekin orqada katta tomir tortyapti mana. Bo'ldi. Tushundingizmi? Mana shuning uchun bitta belni hozirlangan qilib ko'ramiz. Unga keyin sizga lechini yozib beraman. Xo'p? Tak, mana rentgenlaringizni ko'rib, hozir xulosa qilyapmiz. O'zingizni ko'rdim, yechintiri hamma joyingizda. Onaxonda ham uzoq muddat ko'p ishlaganingiz ta'siri hammasi bo'yin umurtqalari bilan bel umurtqalariga ko'proq ta'sir qilgan. O'sha yerdan chiqqan tomirlarni ezib qolingan mana. Sizda xuddi nurayotgan devorga o'xshab qolgan umurtqangiz. Tushundingizmi? Tikka turadigan narsa egilib qolgan jicha mana belda. Bunga sabab tagidagi 5-bel umurtqangiz dumog'iga qo'shiladigan joyda disk degan narsa bo'ladi bunaqa, disk. Shu narsa erib, o'rtasidagi yadrosi yorilib, bunaqa bo'lib erib ketganda bir-biriga qo'shilib qolgan umurtqa mana. Qo'shganda ham jicha qiyriqxon bo'lib qo'shilgan. Shuni hisobiga bu tomonga bunday egilib qolgan onaxon. Endi mana shu tomonda nerv og'rigani uchun oyoqlarida kechasi bilan og'rib chiqadi. Bo'yinlarida mana disklar orasi yo'q hisobda mana yopishyotibdi. Tushundingizmi? Bu endi mana qo'llariga, qo'lin uchigacha og'riq beryapti. Essimon deymiz biz skolioz belingizda. Osteoxondroz выраженный. Так. Bo'yningizda tuzlar mana. Bo'yinni ezib qo'ygan bunday qilib. Sizni bunday qilib ko'targanimizda ham umurtqalar orasida tuzlar ochilib umurtqalarni aniq ko'rsatmayapti ham. Tuz ko'pda. Belingizda vaqti mana qiyshiq essimon. Umurtqa juda ham qiyshayib ketgan. Mana shu narsalar yonidan chiqqan tomirlarda hammasini ezyapti. Shuning uchun sizga oyog'ingizda og'riq beryapti. Atak haliga aytgandek, tizzalaringiz nihoyatda yaxshi, sizning yoshingizga nisbatan juda zo'r. Sizda belingizda asosiy kasalligingiz ayol. Tushundingizmi? Umurtqada mana shunaqa holat sizda mana. Tushundingizmi? Mana. Belingizdagi oxirgi 5-umurtqa 4, 3 mana shunday bo'lib, S harfiga o'xshab ketgan egildi. Endi bu osteoporozlar hisobiga yoniga
to'plangan tuzlar hisobiga shunaqa bergan. Ha. Bo'yinda ham xuddi shuni davomi. O'sha xandiroz. Operatsiya qiladigan narsa yo'q. Tizzasi juda ham chiroyli. Bu kompyuterda aytilaveradi bu narsa, lekin kliniksiz ko'rish kerak. O'shaning uchun bular yozib bergan diagnozini tagiga yana mana yozib qo'yapti. MRT zaключенияsi bu diagnoz emas deb qo'yapti. Uning uchun deydi specialist ko'rsin deyapti. Ushasin hamma probalarni qilib ko'rsin, doполнительно yana birorta narsa tekshirish bo'lsa, mana menga o'xshab rentgen bularni qilib ko'rsin, keyin xulosa qilsin deyilyapti. Tushundingiz-a? O'shaning uchun sizda bular berilgan mana raziyevdi, boshqadir, lekin tizzangiz bemalol to'g'ri bo'lyapti, bukilyapti. 100%. Shish yo'q. Tushundingizmi? Hali blokada degan narsamiz yo'q. Oyog'imizni bunday ham qilib ko'rdik, unda ham bunaqa bo'lib, balo dumiga o'xshash shipillamayapti bunaqa bo'lib. Tushundingizmi? Demak, tizzangiz juda chiroyli. Shish yo'q. Faqat orqadagi tomir, nerv sizni bezovta qilyapti. O'shani hal topamiz, o'shanga lecheniya qilamiz. Tushundingiz-a? Bu yerda hech narsa yo'q.